Yurtimiz avliyolar maskani. Surxondaryo viloyatida ijodiy safarda bo'lganimizda bunga yana bir karra ishonch hosil qildik. Oltinsoy tumanidagi Vaxshivor qishlog'i o'zining go'zal tabiati, pirvoqor tog'lari bilan betakrordir. Bu qishloq muqaddas qadam joylari bilan ham mashhurdir. Qishloqqa kirib kelishingiz bilan ko'z oldingizda osmonupar tog'lar gavdalanadi. Ular na qadar viqorlidir. Vaxshivor qishlog'ida qo'nim topgan Xoja Mavlon Muhammad Zohid, Sofi Olloyor kabi avliyolar ham ma'naviyatda, ham ilmu ma'rifatda mana shu tog'lardek yuksak va buyukdir. Tabiatdan inson bolasi o'zi tug'ilib o'sgan yoki yashagan joyiga moslashib ketadi deganlari ham haqiqatdir. Xoja Mavlon Muhammad Zohid ziyoratgohi shundoqini yo'l bo'yidagi adirlikda bunyod etilgan ekan. Muhammad Zohid ma'naviyat osmonida porloq yulduzlardan biri. Naqshbandiya silsilasining 20-chi vakili, buyuk shayx, shoir va alloma hisoblanadi. Bu kishining asarlari Turkiyaning Sulaymoniya degan kitobxonasida saqlanar ekan. Hozirga qadar mana shu kishining kitoblarini o'qishadi hamda bir necha mana shunday mamlakatlardan, musulmon olamidan bu kishini ziyorat qilgani mana shu maskanlarga tashrif buyurishadi va bu kishini hayot tarzlarini o'qib o'rganib va mana shu ziyoratlariga ko'plab xalqimiz oshiqadi. Mana shunday buyuk namoyonda bo'lib Vaxshivor diyorining bir ko'rki bo'lib, bir bezagi bo'lib, hozirgacha bu kishilarning nomlari chiroyli rahmat bilan tilga olinadi. Farzand bo'lmagan, deydi tarixda. 94 yoshlariga kirganda Xudo o'g'il bergan kishiga. Bu aniq fakt yo'q, nega kitoblari Turkiyada uchta kitoblari bor Turkiyada hozir. Turkiyada bu kishini kitoblari bo'yicha darslar o'tiladi maktablarda. Juda kuchli olim bu kishi. Ham avliyo darajasiga yetgan odam. Mavlono Zohid bobomizni endi tarixlar shu paytgacha yo'q edi, o'rganilmagandi. 1-2 yil oldin Turkiyadan mehmonlar kelishdi. Shu yerga kelib majlis o'tkazdik. Mahallalarni hammasini chaqirtirib, oldin qabrlarni tikon bosib, xarob bo'lib turardi. Mavlono Muhammad Zohid Hisor viloyatida tavallud topdi. U zot Termiz, Balx, Nasaf, Kesh, Badaxshon, Qunduz, Xuttalon viloyatlarida taniqli bo'lgan. Muhammad Zohid Mavlono Yoqub Charxining nevarasi, ya'ni qizining o'g'li. Mavlononing otalari Xoja Muhammad Ibrohim Ibn Xoja Muhammad Balxiy bo'lib, Mirzo Ulug'bek zamonida Samarqand madrasasida tarix, falakkiyot va riyoziyot ilmlari sohibi bo'lgan. Va mana shu tog'alarini ilmiy majlislarida bo'lib va mana shu ilmiy majlislarda olimlarni suhbatida ko'p o'tirganlari, ko'p bilganlari mana shu suhbatlarga o'tirishliklari bu kishini tariqat peshvolaridan bo'lgan Xoja Ahrori valiyni huzuriga yetakladi. Va Xoja Ahrori valiyning huzurlarida bir necha yil tahsil olib, ilmi hol, ilmi qolga ega bo'lib, ruxsat olingan irshod darajasiga berilgandan keyin Xoja Ahrori vali ustozlarining ruxsati bilan mana shu yerda islomning pok g'oyalarini shakllantirish maqsadida odamlarni ongiga islomning pok g'oyalarini singdirish maqsadida mana shu yerlarda ustozlarni ruxsati bilan mana shu yerlarda kelganlar. Bu yerlarda ijod etganlar va ikkita asarlari bor. Mavlono Izoitda Oriflar silsilasi va Qozi Muhammadning eshitganlari degan asarlari mavjud. Bu xalqni islomning pok g'oyalariga tariqatning namoyandasiga shakllantirish uchun juda katta xizmatlarni qilib, umrlarini mana shunday amallar bilan bezab o'tganlar.
Hoca Mavlono Muhammad Zohidning bir necha asarlari ma'lum. Ayniqsa uning Tajvidi Turki, Turki qiroat qoidalari kitobi, Muborak Kalom Qur'oni Karimni qiroat qilishi, talaffuzi va imlo qoidalarini batafsil yoritganligi va ilm toliblariga benihoya foydali va qimmatli ekanligi bilan ahamiyatlidir. Bu sofralar bu misol kelganlariga hozir qancha vaqt bo'lgan yo'qda endi 1700-yil kelganlar bo'lgan. Bu lekin bu kishidan oldin sofralar bu odan oldin misol 200 yil oldin mana Mavlono Zohid bobomizni turibmiz. Ziyorat joylariga 200 yil oldin yashab o'tganlar 1700-yillar yashagan kishilarda. Mavlono Zohid bobomiz mana shu yerda turgan ziyorat joyimiz ulug' joy bu, ulug' maskan. Bu kishi juda kuchli olim bo'lgan, kuchli avliyo odam bo'lib yetishgan. Bu kishining ustozlari Samarqanddagi Xo'ja Ahrori Vali. Shu kishi Xo'ja Ahrori Vali pirlik irshodini bergan bu kishiga. Bu kishi Mavlono Muhammad Sharxiyni singlilarining o'g'li Mavlono Zohid. Mavlono Muhammad Sharxiy Bahouddin Naqshbandiyning eng kuchli shogirdlaridan bittasi. Olim odam. U kishi hozir Dushanbeda aeroport yaqinida Xantalu degan qishloqda shu katta ziyoratchi shahri yotibdi. Mavlono Muhammad Sharxiy shu kishining singlilarining o'g'li bu kishi. Shuni aytish kerakki, Muhammad Zohid Turkiyada ham tanilgan. Uning Tajvidi Turki asari oliy o'quv yurtlarida darslik sifatida o'qitiladi. Bundan bir necha yil avval Surxondaryo viloyatiga tashrif buyurgan turkiyalik olimlar Vahshivor qishlog'ida ham bo'lib, Mavlono Muhammad Zohid qabrlarini ziyorat qilishadi. Olimlar ziyoratdan qayta turib, mahalliy aholiga Muhammad Zohidning turkiy tilda yozilgan Silsilai Turk asarini hadya qilishadi. Hozirda bu asar o'zbek tiliga tarjima qilingan. Oltin silsila, Silsilai Sharif degan kitob. Shu Silsilai Sharifda hamma dunyo bo'yicha pirlarni tarixi, qayda vafot etgan, qayga yotdi, rasmlari bilan ko'plar maqbaralar rasmlari, qabrlar rasmlari berilgan. Turk tilida yozilgan, Mustafa Usimsik degan olim yozgan turk tili olimi. Buni Toshkentga uchtasini tarjima qildirdim. Mavlono Zohid bobomni tarjima qildirdim. Axborot vazirligiga. Keyin bu kishi Denovga bo'lganligi uchun Xo'ja Attori Valini tarjima qildirdim. Bu kishining ustozi bo'lganligi uchun Xo'ja Ahrori Valini tarjima qildirdim. Samarqandda. Uni Vahshivoriy ham deyishadi. Chunki umrining ko'p qismi shu yerda o'tgan. Muhammad Zohid hayoti davomida ko'plab valiylar tarbiyalagan. Ulardan Darvesh Muhammad Imkanagi ma'lum va mashhurdir. So'nggi yillarda ziyoratgoh va uning atrofi obodonlashtirilib, go'zal bir maskanga aylantirildi. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, Vahshivor qishlog'iga kirib kelishimiz bilan yo'llar ta'mirlanib, yangidan asfalt yotqizilganligining guvohi bo'ldik. Hamrohimiz Oltinsoy tumani hokimligi vakili Navroz G'aniyevning ta'kidlashicha, so'nggi yillarda tumanda muborak maskanlarni ta'mirlash, ziyorat turizmiga e'tibor kuchaygani haqida gapirdi. Oltinsoy tumani 1981-yilda tashkil topgan. Bir tomoni Denov tumani bilan chegaradosh hisoblanadi, bir tomoni esa Sho'rch tumani bilan chegaradosh. Oltinsoy tumani respublikamizdagi tog'li hududlardan hisoblanadi. Tumanimizda mana hozirgi kunda juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Misol uchun hozirgi kunda tumanda ichki yo'llari, tashqi yo'llari 80-90% o'zi asfaltlandi. Tog'li etagida joylashgan Obshir mahallasiga ham juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Obod dasturga tushdi. Tumanimizda madaniy meros obyektlari soni 39 tashkil etadi. Bu 39 ta madaniy meros obyektlari milliy ro'yxatga kiritilgan. Bundan tashqari 4 ta ziyoratgohlar mavjud. Sufolar ziyoratgohi, keyin Mavlono Zohid ziyoratgohi, Xo'ja Ipak ziyoratgohi,
Ondan tashqari Xo'ja Hasan Ilg'oriy ziyoratgohi mavjud. Mana shu to'rtta ziyoratgohga mana hozirgi kunda respublikamizdan juda ko'p mehmonlar kelyapti. Bundan respublikamizdan tashqari chet davlatlardan ham Turkiya, Indoneziya davlatlaridan ham tashrif buyuryapti. Berga odamlar juda ko'p keladi. Bir vaqtlar aytuvdi geologlar, bu qishloq shunchalik obod joy bo'ladi bu yer. Yo'llar qilinyapti Otaydan katta yo'llar. Mana shu aziz avliyolarni ruhlari qo'llab yursin doim. Jumolni ajoyib bo'ladi. İki rekat ziyaret namazını okup, keyin sopalar götürdük. Biz Sofi Allayor ziyaretgahı tamam aşıktık. Maşinamız yine yukarılab boradı. Vahşivor ta'kidlab o'tganimizdek tog'li qishloq. Biz qancha ko'tarilganimiz sayin tabiat shuncha go'zallashib, bor tarovatni bizga ko'z-ko'z qiladi. Haqiqatdan ham Vahşivor shoir ta'riflagandek go'zal va betakror ekan. Sofi Allayor ziyoratgohida ham ta'mirlash ishlari olib borilayotganligini kuzatdik. Shunday bo'lsa-da, bu zot haqida biroz to'xtalib o'tishni joiz deb bildik. Hazrati Sofi Allayor atoqli shoir, shariat va tariqat ilmlarida benazir inson bo'lgan. Sofi Allayor bu Mujaddid Naqshbandiya tariqatining bir tarmog'ining vakili. İlk tadqiqotlarda ko'pincha Yassaviy deb yozishardi. Yassaviyga uni birorta silsilasida ko'rsatib bo'lmaydi. Lekin haqiqiy Naqshbandiy. Kelib chiqishi tariqatning bu tarmog'ini kelib chiqishi Hindistonga bog'lanadi. U kishining yozganlarining asosida birinchi o'rinda din turibdi, shariat turibdi, keyin tariqat g'oyalari turibdi. İlk asarlari 1700-yilda yozilgan. Maslakul Muttaqin farsida. Keyin Muradul Arifin, Zanul Mutiyin, keyin Sabatul Azizin. 4 dünyaya mashhur asari var. O O'zbekistondan tashqari Rossiyada, Tataristonda ismi, Turkiya mi, Hindiston, bütün İslam olamida o'rganiladigan muhim asarlar. Ham badiiy tarafi var. Mana Sabatul Azizni xalqimiz juda yaxshi biladi. Masnaviyda yozilgan. Va boshqa asarlari ham masnaviyda yozilgan va nasrda yozilganlari ham var. O kişi özden ölken ilmi, adabi miras kaldırgan. Sofalar bu ayında bu tarihte bilasizler kitabları köp çıkan. Darısızlık ben Arabistan'da darısız sıfatla ötle yaptık o kitabları. Bizde oğlum adam bugün. Küçlü yazıcı, küçlü şair bugün. Bu bütün boy, büyüklüklerde başkaları tark kılıp, bana kelip, tarki dünya kılıp, bana bütün vücudumla eski ilimde egallagan odam. Turkiy va forsiy tillarda ijod qilingan Sofi Allayor ijodining asosiy yo'nalishi islom ma'rifatini keng xalq orasiga yoyish va tasavvufning insoniy kamolat bilan bog'liq g'oyalarini targ'ib va tashviq qilishdan iboratdir. Vahşivor ilonlar makoni bo'lgan. Bu yerda hech kim yashamagan, Sofiyalar xat berib qaytarib olgan emasin degan gaplarni yozgan. Lekin Sofiyalarda oldin men bu tarixni ko'p o'rgandim. 30 yillardan oshiq shu Vahşivor tarixi bilan shug'ullandim. Bu yerga olimlarni olib keldim. Mana Dalvarzin tepani kashf etgan yapon olimi professor Katoga bordim. U kishini o'zlari kelaman, sog'liklari yo'q ekan, shu payt 94 yoshga kirgan ekan. Shogirdlarni qo'shdi 4 ta yap olimlardan bitta professor shu shogirdi arxeologiya institutining rektorlari kelib birgalikda mana shu Vahşivor tarixini o'rganishdik. Mana bu yerda Vahşivorda qazilma ishlari bo'lgan, uylar qurgan odamlar boshqa qilgan. Ularda har xil sopol idishlar, har xil buyumlar, tangalar, har xil narsalar chiqqanda g'ishlar Vahşivor tarixi 4-chi asrda asosiy rivojlangan joy bo'lgan ekan. Sofiyalarning shoh asari Maslak ul Muttaqin bo'lib 12 ming bayt, 135 ta katta kichik bobdan iborat. Ilohiy ma'rifatning badiiy talqiniga bag'ishlangan bu asar el orasida shuhrat topgandan so'ng do'st yaqinlari undan turkiy tilda ham bunday bir kitob yozishni iltimos qiladilar. Bunga javoban u Maslak ul Muttaqinni bir muncha qisqartirib o'zbek tilida
nazmda bitgan va unga Sabot ul Ojizin deb nom bergan. O'zbek falsafi didaktik adabiyotning yetuk namunasi bo'lmuş ushbu asarda tasavvuf ta'limotining ma'naviy axloqiy masallarini keng yoritish bilan u turkiy tasavvuf adabiyoti rivojiga katta hissa qo'shgan. Xorijdan yurtimizga mehmonlar kelib qolsa, ular bizdan ko'ra to'randi tiniqroq, teranroq his qiladi. Ularga chunki yangi dunyo ko'z oldida paydo bo'ladi. Biz o'zimiz yurib o'rganib qolganmiz. Hamma joy qadrdonga o'xshaydi, aslida qadrdon. Lekin kitoblarni varaqlaganimizda, darsliklarda ayniqsa, maktab darsliklari, keyin oliy o'quv yurti darsliklari, o'quv qo'llanmalari bor. Ularni varaqlaganimizda tarixiy shaxslarimiz hamisha bir xil ta'rif bilan, bir xil sanalar bilan hayoti yoritilmaydi. Har xil har xillikka duch kelaveramiz. Shunday shaxslardan biri mening yo'nalishim ishimda sufolar bo'lib chiqdi. Chunki qo'lyozmalardan bir nechasini varaqlab ko'rsam, to'lgan yilning o'zi 1610, 1616, 1620, 1625 xullas oxiri 1640 deb tugallanibdi. Har xil kitoblardan olib gapiryapman-da. Shuncha muallif yozgan, lekin nima uchun u kishi dunyoga qachon kelganini asosli qilib hech kim bermagan. Shu savol bayga oldimda muammo paydo bo'lib qolgan. Keyin qo'lyozmalarni o'zidan foydalanib, manbalardan foydalanib o'rgana boshladim. Hatto Vaxshvorga borganimda ham Qashqadaryoda ham, Samarqandda ham o'qish haqida hammasi har xil gapirgan. Ko'proq afsonalar, rivoyatlar qo'lyozmalar bilan solishtirib o'rganishga boshlaganimda ular mos tushmadi. Keyin keltirilgan sanalar 5-6 ta sana bor tug'ilgan haqida. Birortasi o'zini oqlamadi. Mana sizga qorayib bir dunyo. Bilamiz deb o'ylaymiz o'zimizcha. Chunki kitobdan o'qidik, darslikdan o'qidik deymiz. Lekin manbalar buni tasdiqlamadi. Biz Sofi Ollayor ijodini o'rganish mobaynida turlicha qarashlarga duch keldik. Jumladan tarixchi olimlar Inoyatilla Suvonqulov, Shuhrat Sirojiddinov, Rashid Zohid hamda Hamidullo Lutfullayevlar asarlarida Sofi Ollayorning tug'ilgan yili sanasi bir xil ko'rsatilmagan. Abu Rayhon Beruniy nomidagi Shaxsnoslik instituti katta ilmiy xodimi Abdusattor Jumanazarov bu borada izlanishlar olib bordi. Mirz Sayni u kishiga yaqinligi bor. Xalifasi shogirdining chevarasi, nevarasining o'g'lida. Shu juda aniq yozib qoldirgan. 63 yoshida vafot etdi deydi. 63 yaşında. Kim vafat sanası ey haddi vaxş var degen cümlede var. Bu bazı kolezmelerde ey düşüp koygen, haddi vaxş var bugen, kim haddi kuş var bu koygen. Şunun için o işe peyittiyem, sanalar her kalıp koladı. Abjette çıkarganınızda. Lekin en şanslısı o işe Mürf Sayned'in malumatı olup çıktı. Chunki tafsilotini ham bergan. Sufolar ko'pincha bunday muridlarni ko'paytirmagan ekan. Eng ishonchli manbalar bo'yicha ko'rsatiladigan boshqa kitoblarda ham ko'rsatiladigan o'rinbosari Xalifa Jon Muhammad. Kulobi nisbasi ham bor. Kulob lekin Tojikistondagi kulob emas ekan. Mirf Sayni yozgan. Bu kulob degan qishloq nasabda deb yozganda. Bu Sufolarning xalifasi Jon Muhammad Kulobi. Amr Husayni shu odamning xalifasining chevarasi. Muhammad G'ani ismli o'g'li undan bir otini tug'iladi, undan Mirf Husayni. Mirf Husayni Amir Shohmuratning o'g'li. Amir Shohmurat o'zi ham Sufolarning yo'lidan ketgan tariqatdagi. Shuning uchun bularda keyin
manbalar ko'pligi tufayli ma'lumotlar hammasi bir-birini to'liq quvvatlagani uchun Sufalarning birgina yashagan davri 1663 yilda tug'ilib 1724 yilda vafot etgan ma'lum bo'ldi. Tarixiy shaxslarni o'rganishda tug'ilgan yili, sanasi aniq bo'lish kerak, chunki tarix aniqlikni talab qiladi. Sariosiyo tumanida Dashnobod qishlog'i bor. Ha, topdingiz, o'sha mashhur Dashnobod anorlari shu hududlarda yetishtiriladi. Biz bugun Dashnobod anorlari haqida emas, balki shu qishloqni obod bo'lishga hissa qo'shgan Mulla Said Muhammad Solixon Eshon haqida so'z yuritmoqchimiz. Mahalliy aholining aytishiga qaraganda Said Muhammad Solixon 1444 yili Samarqanddan kelib, ziyo tarqatgan, ilmu ma'rifat ulashgan inson ekan. Said Solixon tufayli bu yerlar obod bo'lgan. U suv keltirib, bog' yaratgan ekan. 1449 yil Samarqandda bitdan shuni mana kelarlar, mana Urgut tog'lari orqali o'tib kelib, mana Obzarangdan pastga bir qishloq bor, Bog'i Samarqand degan joy bor. Bu kishi bir 40 xo'jalik kelishadi, achlar. 40 xo'jalik kelishib, shu Bog'i Samarqandga bog' qilib yaratadi. Oradan bir necha yil o'tgandan keyin bu aylan pastga tushadilar, o'zimiz Dashnobodga. Qarasalar, bu adilli joylar bo'ladi. Yani kelib aytadilarki, shu adilli joyga, shularga suv olib kelib, bir qishloq yaratsak bo'ladi degan maqsadga qaytib kelarlar keyin. Keyin borib shu 40 xo'jalikni olib shu anima yuqoridan shu planni chizib kelarlar u kishi. Chizib kelgan orqalarida odamlar arg'ida qozib kelishadi. Mana arg'ida paydo bo'lishiga ham shuki sababchi ekan. Shu bilanki shu Dashnobodga suv kelgandan keyin sekin-sekin odamlar ko'chib kela boshlaydi. Bular aslida 4 aka-uka kelishadi Samarqand davlatidan. Biroqlari mana hozir Tojikiston Qaratoqqa o'tib ketgan bo'ladi, bir akalari. Biroqlari mana Afg'onistonga o'tib ketgan bo'ladi. Bu Hazrati Eshon bo'lgan Dashnobodga qolarlar o'zlari. Bir akalari yana Samarqand davlatiga qaytib ketadilar. Bizga mana Dashnobodga anorda paydo bo'lishga ham shu Hazrati Eshon bo'lgan sababchi ekanlar. Shu ukalari Afg'oniston nimadan bir qancha anorda ko'chatlarni yuboradilar bizga. Anorda ko'chatni yuborganimizda, yuborgandan keyin mana shu anor ekib qancha u anorni ko'chat bo'ladi nimadan. Shu anorda paydo bo'lishga ham shu Eshon bo'lganimiz aslida sababchi ekanlar. Suv keltirganlar, suvni shu kishi olib keldi. Dashnobodda paydo bo'lishi shu kishi sababi. Avval Dashnobod bo'lgan ekan. Dashnobod bo'lgan ekan birinchi martasiga. Keyin Dashnobod bo'lgandan keyin shu ancha odamlar ko'chib kela boshlagandan keyin Dashnobod deb nom qo'yilgandan keyin Eshon bo'lganmiz. Nilu Sariosiyoning eng chekka tog'li qishloqlardan biri hisoblanadi. Qishloqqa borish uchun mana bunday so'qmoq yo'llardan yurib, dengiz sathidan salkam 1,5 ming metr balandlikka ko'tarilishingizga to'g'ri keladi. Nilu qishlog'ining uzoq tarixi bor. Mana bu ulkan chinor va qadimiy masjid unga guvohdir. Aytishlaricha, masjid bir paytlari kutubxona bo'lgan ekan. Nilu qishlog'idagi Mulla Abdikarim Oxun jami masjididamiz. Nilu qishlog'ini aytishlaricha nihoyatda qadimiy qishloq deb ta'riflashadi. Bu bejizga emas, chunki bizni ortimizdagi mana bu bahaybat chinor ham salkam 1000 yillik tarixga ega ekan. Demak, Nilu qishlog'i qadimiy manzilgohlardan biri hisoblanadi. Biz Sariosiyo tumani markazidan salkam 60 kilometr uzoqlikda joylashgan tumanning eng keksa va qadimiy bo'lgan Nilu mahallasining Nilu qishlog'idamiz. Bu hali pastki Nilu, yuqori Nilu deb ataladi. Biz aynan hozir o'sha yuqori Nilu degan qishloqdamiz. Bu qishloq juda ham qadimiy, yana bir ajoyib narsalari bilan farq qiladiki, tumanda hala o'zini ajoyib bir ko'p yillik 800 yillik tarixga ega bo'lgan 100 balandligi 100 metr, aylanasi diametri 36 metrdan ziyod bo'lgan o'sha chinor, keyin chinorni yonida joylashgan buloq, keyin u buloqning yonida o'sha Mulla Abdukarim Mahsum jami masjidi ham shu qad rostlagan. Bu jami masjidni
ko'p tarixga ega oldin deydi. O'sha oldingi davrlarda masjid bo'lganda, keyin kutubxona sifatida ham faoliyat yuritgan 85-yillarda, keyin yana o'sha faollar qishloq aholisining faollari sayi harakati bilan hozir o'sha jami masjidi yangi zamonaviy nimada qad rostlagan. Vaqt o'tib, Said Muhammad Solixon suv keltirgan bog'lar gulshanga aylandi. Ayniqsa anor bog'larining ta'rifi 7 iqlimga ketdi. Bugun Dashnobod nomini eshitishimiz bilan ko'z oldimizga qip-qizil anorlar keladi. Dashnobod anorlarining mazasini boshqa yerning anori bilan tenglashtirib bo'lmaydi. Buning siri nimada ekanligini haligacha bilishmaydi. Balki suvdadir, balki tuprog'ida. Xullas, Solixon Eshon elga ziyo tarqatish bilan bir qatorda Dasht Obodni Dashnobodga aylantirgan avliyodir. Yaxshidan bog' qoladi deb shunga aytsalar kerak-da.